Assalomu alaykum. Hozir siz bilan simmetriya modifikatorini o'rganamiz. Xudo xolasi dars davomida bizaga simmetriya modifikatori nima vazifa bajarishini, nima jihati bilan bizaga yordam berishini ko'rib olishingiz mumkin. Buning uchun oddiygina devor olganman, ya'ni interyerimizning devori va bitta murakkabroq karniz modelini Max sahnamizga olib kirganman. Xo'p, mana mana shu karnizimizni biz devorimizga taxlab chiqishimiz kerak. Buni topdan mana devorimizga ya'ni bir-biriga qapishtirganman. Frontdan qaraydigan bo'lsam, ya'ni patolog qismimizga tegib turibdi. Xo'p, buni taxlashga kirishadigan bo'lsa, X o'qi bo'yicha mana magnit yordamida surishimiz mumkin. Instance 3ta mana taxminan 3ta qildikda, endi bu yoq qismiga ham o'tishimiz kerak. Buning uchun magnit, ya'ni gradusni magnitni yoqib turib, rotate shift bilan buni ham instance qilamiz 90 gradusga. Mana. Hop, ikkalasi joylashdi. Hop, bu yerda mana mana bitta ko'rayotgan bo'lsangiz, mana mana qismlari pastli to'g'ri kelyapti-da, lekin mana mana ya'ni palosali qismi bir-biriga o'tib ketib, tiyaganimizni, ya'ni karnizimizni xunuk bir holatga keltirib qo'ydi. Ya'ni bu noto'g'ri. Xo'p, shuni qanaqa qilib to'g'irlashimiz mumkin. Lekin bir xil karnizlarda shuni ham bilib olinglar, bu joyi bir-biriga to'g'ri kelib qoladi. Lekin to'g'ri kelmagan holatda, mashdan noto'g'ri bo'lib qolgan holatda biz bu yerda uje simmetriya modifikatorini ishlatishimizga to'g'ri keladi. Buni udalik qilib tashlayman, o'chirib. Buni instance bo'lgani uchun make unique o'qib olaman. Chunki bunga simmetriya beradigan bo'lsam, hozir hamma instance-larga simmetriya berib oladi. Shuning uchun make unique o'qilib, buni update qilib olamiz. Keyin SY deb yozsam, ya'ni simmetriyani bosh ikkita harfini yozsam, sraz simmetriya chiqib keladi. Berdik. Alt Q qilib sizlarga birinchi ko'rsataman simmetriya. Simmetriya berganimda mana mana bitta, ya'ni ikki tarafga strelka bo'ldi, o'rtada plane bo'ldi. Simmetriya qisman mirror komandasini ham bajaradi, bir-biriga o'xshash, lekin ham to'liq emas. Ya'ni buni boshqa vazifalari ham bor. Xo'p. Ya'ni simmetriyamizni har xil boshqarsak bo'ladi. Hozir bu X o'qi bo'yicha joylashgani uchun tepaga ko'rsatib turibdi. Hozir buni koordinatalari o'zgarib ketgani uchun shunaqa ko'rsatdi. O'zi Z da xuddi shunaqa turish kerak edi. Prosta buni koordinatalari o'zgarib ketgan ekan. Shunga shunaqa turibdi. Y bo'yicha joylashtiradigan bo'lsak, mana buni bunaqa machasi qarama-qarshi turibdi. Z bo'yicha joylashtiradigan bo'lsak, bu yonma-yon turadi. Buni surish uchun. Ya'ni bu yerda ham strelkasi bor, ya'ni mirror deb turibdi. Birni bosadigan bo'lsak, xuddi shu mirror aktiv bo'ladi. Birni bosadigan bo'lsak, o'chadi. Birni bosganimizda mana o'qlar aktiv bo'ldi. Buni X o'qi bo'yicha suradigan bo'lsam, mana uje simmetriyamiz ishlashni boshladi. Buni ya'ni mana hozir topdan qaraymiz. Magnit bo'yicha ishlamas ekan, magnit bo'yicha ishlamayapti. Buni sal qapishtirib qo'ysak bo'ladi. Bu yerda mana yaqinlashgan sari mana bu yerda poligonlar paydo bo'ldi. Bu yerda mana weld seam turibdi. Shuni o'chirib qo'ysak, bir-biriga nuqtalarimiz ulanmaydi. Kerak holatda weld seamni yoqib qo'yiladi. Bir xil paytda nito effekt beradi. Bu paytda o'chirib qo'yishimiz mumkin. Mana simmetriyamiz o'zining ishini bajardi. Buni Y bo'yicha sinab ko'rishimiz mumkin. Misol uchun, xo'p, simmetriyamiz aktiv, Y bo'yicha suradigan bo'lsak, mana surilyapti. Xo'p, bizaga hozir mana mana Z bo'yicha kerak, nimaga? Chunki biz hozir devorimizni bu yoq qismiga ham burishimiz kerak, ya'ni 45 gradusda ikkita karnizimiz ulanadi.
Shuni hozir rotate aktiv bo'lib turganda 45 gradusga buramiz. Mana 45 gradusda burdik, mana bitta ko'rindi. Ha, perspektivaga o'tadigan bo'lsak, mana uje xo'p, Telegram kerak emas, o'chirib qo'yaman. Xo'p, mana uje obyektimiz burildi. Buni chiqarib olishimiz mumkin. Bu yerda hozir devorimizning ichiga kirib ketgan, buni move de, ya'ni x o'qi bo'yicha suradigan bo'lsak, to'g'rilab qo'yishimiz mumkin. Tushunarli bo'ldi. Juda ham oson modifikatorlar. Topdan qarab turib, F3 da skeletini ko'rib turib, mana devorimizga taqab qo'yishimiz mumkin. Mana sal ichkariroqda turibdi, bu ham zarar qilmaydi. Mana. Ana endi buni o'chirib qo'yamiz-da, qolgan tagalarni birlashtirib qo'ysak bo'ladi. Buni magnit orqali birlashtirsak bo'ladi mana. Shunda karnizimizni mana bu qismi chiroyli bir holatda bir-biriga ulandi. Gullari ham ko'ryapsiz, juda ham bir chiroyli holatda ulandi. Ana endi bizda devorimizni mana bunaqangi qismi bo'ladi. Bu qismini ham qanaqa ulashimiz mumkin? Xuddi shu 45 gradusni teskarisiga buradigan bo'lsak, misol uchun mana bundan kopiya olamiz. Kopiya olamiz-da. Buni 180 gradusga burab turib, devorimizga yopishtirib olamiz. Ana endi azgina buni devordan chiqarib, bittasini make unique o'qib olamiz. Addenna qilib, bunga simmetri beramiz. Simmetri berganimizda, simmetriyamizni to'g'ri o'qi bo'yicha joylashtirib olamiz. Y-mi, Z-mi, mana Z. Xo'p, Z-ni endi simmetrini aktiv qilamiz. Aktiv bo'ldi. Birni bosganimizda mana rotate 45 gradusga, xo'p, bu yo tarafi burilyapti. Endi bu yo tarafga o'giradigan bo'lsak, mana bu yo tarafi buriladi. Juda ham oson. Simmetriyamizni ko'p chiqaradigan bo'lsak, mana shu botda uzilish hosil bo'ladi. Uzilish. Bizga bu kerak emas. Weld simni o'chirib qo'yamiz. Mana mana bu yerda xatolikli nuqtalar bir-biriga ulanib ketib, xatolik yuzaga kelyapti. Ba'zi bir holatda kerak bo'ladi weld sim, har doim ham o'chirib qo'yavermaymiz. Mana shu to'g'ri keldi. Ana endi simmetriyani o'chirib turib, общий mantiq karnizlarni ushlaymiz-da. Buni bu yoqqa surib qo'yamiz. Shunda to'g'ri joylashadi. Buni magnit bilan to'g'rilasak bo'ladi. Bu yog'iga uje dalshi mantiq karnizlarni 90 gradusga burib turib, kopiya qilib davom ettirib ketsak bo'ladi. Menimcha simmetriya modifikatorimiz tushunarli bo'ldi. Bu albatta bitta simmetriyada karnizda ishlatmaymiz simmetriyani. Modeling protsessida, ya'ni modeling qotganimizda ham kerak bo'lishi mumkin. Misol uchun perspektivadan turib bitta xo'p, nima yasashimiz mumkin? Sfera deylu. Endi prost sodda qilib primitiv elementlarda kurs bermoqchiman sizga. Misol uchun shunga simmetriya beramiz. Birinchi poligonga o'girib olamiz. I simmetriya beramiz. Simmetriya berganimizda qaysi o'q bo'yicha joylashayotganini ko'rishimiz mumkin. Mana plane, ya'ni mana mana shunaqasiga kesyapti, to'g'rimi? To'g'riga kesyapti. Demak, bitta qismida ishlasak, ikkinchi qismiga ham bizga kopiya bo'l beradi. Buning uchun simmetriyani tekshirib ko'rishimiz mumkin. Simmetriyani bosib turib, aktiv qilib turib, mana suradigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkin. Xo'p, demak, bu qismi bilan ishlaydigan bo'lsak, bu qismi ham aktiv bo'ladi.
editable poly-ga o'tamiz. Show end result yoqib qo'yamiz. Mana show result yoqadigan bo'lsa, j o'zgaryapti. Bunda mana bir yo taraf poligonni belgilasak, ikkinchi tarafi ham aktiv bo'ldi. Ko'rinmoqda. Mana endi extrude bosib, buni o'stiradigan bo'lsam, ikkinchi tarafi ham сразу же o'zgarishni boshlaydi. Ya'ni simmetriyani hisobiga. Menimcha o'zi simmetriya ma'nosini ko'pchilik bilsa kerak. Mana. Juda ham bir qulay anaqa modifikator. Mana bir yo qismini o'zgartirsangiz, ikkinchi qismi ham avtomatikki o'zgarishni boshlaydi. Simmetriyaga qaytib turib, buni aktiv qilib turib, bemalol o'zgartirsak ham bo'ladi. Agar bizda simmetriyamiz aktiv, bu teskarisi bo'lib qoladigan bo'lsa, misol uchun 180 gradusda, mana. Bunda ko'rinmay qolishi mumkin. Shuni endi qaytaradigan bo'lsak, 180 gradusga ko'rinishni boshlaydi. Y bo'yicha mana F3 da qarashimiz mumkin. Y ya'ni bunaqa machasi bo'yicha. Move da suradigan bo'lsak, mana Y-imiz ko'rinadi. Bunga yana bitta simmetriya berishimiz mumkin. Ya'ni bu yoq qismiga ham xuddi shunga tashlab bergandim. Ya'ni mana o'stirgan qismimiz faqatgina bu yoq chetda ko'rinmoqda. Ya'ni bir marta simmetriya beradigan bo'lsak, mana X bo'yicha, ya'ni o'ng tarafiga ham tashlab berdi. Juda ham qulay bo'lgan modifikator. Xo'p, yana nima deb ko'rsatib berishim mumkin simmetriyani? Sizlarga mana bu narsani ko'rsatib beraman, ya'ni oddiygina box bo'ladigan bo'lsa, mana segmentlarni o'chirib turinglar. Shunga qanaq qilib simmetriyani o'zida to'rtburchak qilishimiz mumkin. Xo'p, buni uchun simmetriya beraman, hozir ko'rasizlar. Simmetriya berdim. Buni aktiv qilaman-da, 45 gradusga o'giraman. 45 gradusga o'girdim. Xohlaganimcha joylashtirsam bo'ladi. Bunga yana bir marta simmetriya beraman, shortdan kopiya qilib yana paste qilishim mumkin. Undan keyin buni yana bir marta 45 gradusga yoki 90 gradusga. Agar 45 gradusga o'giradigan bo'lsam, mana to'g'ri keldi. Buni endi move bilan surishimga to'g'ri keladi mana. Agar buni yana bir marta 45 gradusga o'giradigan bo'lsam, bu to'rtburchak shakliga keladi. Juda ham sodda. Simni o'chiradigan bo'lsak, ikkalasidan ham nuqtalar bir-biriga ulanmaydi. Shunaqa qilib bugungi darsimiz tugadi. Xudo xolis keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.